Olis qishloqlarda yashovchi aholining turmush sharoitlari u yerdagi infratuzilma holatiga ham bog'liq. Agar o'sha qishloqlar yog'ingarchilik davrida sel olish xavfi mavjud hududlarda joylashgan bo'lsa, u yerga ikki barobar e'tibor talab etiladi. Chunki buzilgan ko'prik, yo'l, ijtimoiy soha obyektlarini qayta tiklash borasida har yili muammolar yuziga kelaveradi. To'g'ri aytibsiz, aynan mana shunday muammolardan biri monitorga ham e'tibor qaratib ko'rishimiz mumkin. Sel olgan ko'priklardan biri namoyish etilmoqda. Jizzax viloyatining G'allaorol tumani demak, qo'riq qishlog'i aholisining aytishicha, u yerda joylashgan ko'prik 2012-yil sel kelishi oqibatida buzilgan bo'lsa-da, shu vaqtgacha tiklab berilmagan. Shuningdek, aholini maktabning olisligi ham qiynab kelmoqda. Qishloqda joylashgan mana bu ko'prik bir vaqtlar baland, mustahkam ko'prik bo'lgan. 2012-yilda qishloqqa sel kelishi oqibatida hozirgi ko'rinishga kelib qolgan. Qishloq aholisi o'sha vaqtdan boshlab bir necha marta tegishli idoralarga, mutasaddilarga murojaat qilgan bo'lsa-da, afsuski, haligacha hech qanday natija bo'lmayapti. Shundan so'ng qishloq aholisi ko'prikdan taxminan 10-15 metrlar chamasi masofada mana bunday pastroq qilib o'zlari ko'prik, hashar yo'li bilan ko'prik qilib qo'yishgan, lekin sel kelgan vaqtda bu ko'prikdan ham o'tib bo'lmay qoladi, chunki bu yerni to'liq suv qoplaydi. Ko'rib turibsizlar mana ko'prigimizni, ko'ryapsizlar mana. Biz qanday qilamiz yashaydigan aholining asosiy qismi mana bu tomonda. Bu yoqda baribir 10-15%, lekin bu yoqda 85-90% bu tomonda o'tiradi. Shunga bizga hech qanday yordam bermayapti rahbarlar hisobidan. Biz lekin necha yildan beri yozamiz, mayli deydi lekin. Mayli deganmi qilib bermaydi. 2012-yildan beri yog'a uchrashmagan rahbarlarimiz qolmadi. Hech kim bizning so'zimizni e'tiborga olmaydi. Faqat 2012-yildan beri yog'a aldov xat keladi. Bu yilda, bu yildan keyin qilamiz, mablag' yo'q, faqat aldaydi. 250 dan ziyod xonadon mavjud qishloq aholisini yana bir muammo qiynab keladi. Ya'ni hududdagi ikkita qishloq fuqarolarining farzandlari ta'lim oladigan maktabning uzoqligi, o'quvchilar maktabga borish uchun 5-6 km, uyga qaytish uchun yana shuncha masofa yurishlarga to'g'ri keladi. Bu ayniqsa boshlang'ich sinf o'quvchilarini charchatib qo'yishi tabiiy. Shuning uchun aholi ularga yaqin hududdan maktab filialini qurib berishni so'rayapti. 1 sinfning bolalari hozir 7-8 yoshlar. 6 km boradi, 6 km keladi. Bir kunda 12 km yo'l yuribdi. O'ylab ko'ringchi, 6-7 yoshlar bola qaytib 12 km yuradi. Mening shaxsan o'zimning nevaram yig'lab kelgan kunlari bo'ladi. Ertalab o'rnidan tur desam, hali qorong'u deb yig'laydi. Xalq ta'limida ham qolgan yo'q, tuman hokimi ham qolgan yo'q. Yana yil qilib beramiz, yana yil kelsa yana yil deydi. Borsang mablag' yo'q deydi. Isming nima? Behruz. Behruz, qaysi maktabda o'qiysan? 10-chi. 11-chi maktabdami? Nechinchi sinfsan? 1-sinf. Maktabga borishga qiynalyapsanmi, qiynalmayapsanmi? Maktabimiz uzoq, qiynalamiz maktabga borishga. Qiynalamiz uzoq maktab, har kuni borishga qiynalamiz. 6 km. Yaqinroqda maktab qurilishi kerak. Albatta, barcha o'quvchilar ham maktabga 6 kilometrlik masofadan qatnaydi demoqchi emasmiz. Maktabga nisbatan yaqin xonadonlar ham bor, ammo qo'riq qishlog'iga asosiy kirish yo'li hisoblangan mana shu ko'prikdan maktabgacha 4 kilometr bo'lsa, 5-6 kilometrlik masofada yana 60 ga yaqin xonadon mavjud. Maktabimiz 2012-yil qurilgan, 2013-yil ishga tushirilgan. 180 o'ringa mo'ljallab qurilgan maktab. Hozirda bu maktabimizda 290 nafar o'quvchi o'qiydi. Ikkita mahalla qatnaydi bu yerga. Yangiyurt mahallasi bilan Qo'riqburoq mahallalari qatnaydi. Asosan bu yerda qiynalayotganimiz mana boshlang'ich sinf o'quvchilarimiz qiynaladi. 111 nafar o'quvchi qatnaydi boshlang'ichga. Qishloqdagi buzilgan ko'prik va maktabning olisligi masalalari yuzasidan mas'ullarga yuzlandik. Qo'riqdagi ko'priklar 2012-yil kelishi natijasida ikkita ko'prik qurib ta'mirlanishga topshirilgan. Undan keyin yana bir sel kelganda, keyin yana yonidagi ko'prik olib ketgan. U ko'prikdan keyin dasturga qo'yganmiz. Endi moliyalashgandan keyin rejalashtirganda hal bo'ladi. 11-chi maktabimiz yaroqsiz holatda hamda sel yo'lda. O'shaning uchun 2013-yili 180 o'rinli tepa qishloqdan hozirgi talablarga javob beradigan yangi maktab qurilgan edi. 2021-yilga mana shu mahalliy byudjet dasturiga kiritilganmiz. Hokimga, moliyaga taklif bilan kirganmiz. Kelgusi vaqtda Qo'rq qishlog'idan 100 o'rinli yangi zamonaviy maktab qurish
maqsad qilib qo'yganmiz. 11-chi maktabning filiali bo'ladi. Dasturga kiritish muammoni hal etish yo'lidagi ijobiy qadamlardan, ammo hammasi qog'ozlarda qolib ketmasligiga kim kafolat beradi? Qo'riq qishloq aholisining 5-6 yildan buyon qilayotgan murojaatlari shu vaqtgacha yechimini topmayotgani ushbu shubhamizga asos bo'lmoqda. Qolaversa, 2019 yil o'tkazilgan sayyor qabul vaqtida olis maktabga qatnash uchun transport vositasi yo'lga qo'yilishi haqidagi va'dalar ham va'daligicha qolib ketgan.